Shu ballonni bitta solganda maydalab tashlayman deb asablaringizga tegmaymiz. Buni chekiga qo'yamiz. Bugun sizlarga chorvador akalarimiz uchun chiroyli, foydali video qilamiz. Sizlardan bitta like, komment kutib qolamiz. Biz boshladik. Drablikimizda mana shunaqa holatga hashaklaringizni mayin holatga keltirish mumkin. Drablikimizga 5 xil setka qo'shib beramiz. 3 ta hashak uchun, 2 ta don uchun setka qo'shib beramiz. Bu drablikanga garantiya bormi degan akalarimiz uchun Chusmasterdan har bir xarid qilgan universal drablika uchun Chusmaster jamoasi yozma ravishda 1 yil kafolat beradi. Bu hech qayerda bo'lmagan. Kimgadir kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Dastavkalarimiz O'zbekiston bo'yicha mutlaq tekin.